Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning hurmatli muxlislari. Bugun sizlar bilan yana GameTV kanali va men Kamoliddin taqdim etadi. Bugun sizlar bilan hech qanday o'yinni videoga olmaymiz. Talablarga binoan qisqacha videorolik chiqaramiz. Qisqa. Nima uchun PUBG Mobile o'yinini o'ynaganimizda ko'p holatlarda ovozsiz bo'lib qolayotganini sababini tushuntirib o'taman. Mana. Biz o'tgan safar mana bu X video rekordi dan foydalangandik. Bu yaramas video rekordi hisoblanadi. Har doim shundan foydalanardim, chunki bu mikrofoningiz yoniq bo'lsa yoki mikrofon o'chiq bo'lsa ham sheriklaringiz ko'proq gapirsa, bu videoni ovoz qilib qo'yar ekan. Shuning uchun bu yaramas video rekordi deb hisobladim va o'zim qidirib topdim. Qidirib topganligim mana bu az screen rekordi bo'ldi. Bu juda ham zo'r. Do'stlar, az screen rekordini rut deb yozsangiz. Mana shu. Bu chiqib keladi. Chiga bitta kirasiz. Ustanovit qilib ishlataverasiz. Bunda FPS hozir. Mana bu yerda chistota kadrovni 30 FPSni telefoningiz yaxshiroq ishlasa 60 ga ko'tarib qo'yasiz. Yaxshilamasa o'rtaroqda turaveradi. Zapis audioni yo'q qo'yasiz agar ovozli videoga olmoqchi bo'lsangiz. Tekst logotipingizni ham yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yerda videolarni montaj qilish, kerakli joylarni kesib tashlash yoki videoni o'zini kesib olish, tezligini ko'tarish, faktor qilish degan funksiyalar bor, do'stlar. Istaganingizcha foydalanib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi, do'stlar. Tavsiya etaman. Bemalol ishlatib, sinab ko'rishingiz mumkin. Bizni qo'llab-quvvatlaydigan muxlislarga rahmat. Qo'llab-quvvatlamaydigan muxlislarga esa xayr. Chorni spiska, bu yerda joy yo'q. Nima ko'rib chiqib ketadigan muxlislar, kommentariyada so'kinadigan muxlislarga joy yo'q, xayr. Uzr, jicha qizishib ketdim. Do'stlar, xullas, bu qisqa videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Yoqmagan bo'lsa ham, ko'ngil uchun bitta like bosib qo'yishingizni so'rayman, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Kanalimizga like, videomizga like bosishni unutmang. Agarda bizni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, sababi ko'p videolarimizda 40 ta, 35 ta, 45 ta prosmotr bo'lyapti, lekin hech kim like bosmayapti, qo'llab-quvvatlamayapti xolos. Videoni quruq ko'rib chiqib ketmang, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.